Jip tezligini pasaytırmay içkerige kirip ketti. Oradan 10 daqiqacha vaqt ötüp, darvoza yana açıldı. Va derazalarga pardalar tutilgan kichik mikroavtobus ham hovliga kirdi. Ha, bo'ri deganlar men bo'laman. Deb gap boshladi ziyoli bir odamni eslatadigan tepakal spo kishi. Uni ko'rinishidan hech kim uchiga chiqqan jinoyatchi deb o'ylamas. Aksincha, oltin gardishli ko'zoynaklari ortidan boqib turuvchi, mehrli nigohlarga qarab, kishi dardini yorgisi kelardi. Lekin azamat zonada o'tgan qisqa umri davomida shuncha yillardagi tajribasidan ancha ko'proq tajriba to'pladi. Odam ajratishni biladi. Bu ko'zlarda samimiylik yo'q. Tub-tubidan qahr, shafqatsiz qasos istagi yog'ilib turibdi. Bo'ri gapini davom ettirdi. Zonadan chiqqaningdan buyon kuzataman. Meni faqat bitta narsa qiziqtiradi. Bu bonning qizi qayerda? Azamat yelka qisdi. Bu bonning qizi bor ekanmi? Bo'ri ko'zoynagini yechib, yong'oqdan ishlangan bahaybat stol ustiga qo'ydi. Bu bonning odami osonlikcha jon bermasligini bilaman. Lekin men ham sening qanday missiya bilan chiqqaningdan xabarim bor. Kelganingdan buyon maqsadga o'tmaganing sabr kosamni to'ldirdi. Bugun masalaga oydinlik kiritgandek bo'lding. Bolalar uyga bekorga bormaganing aniq. Bu bonning qizi o'sha yerdaligi kundek ravshan. Endi qaysi bola ekanligini ko'rsatsang bas. Oramiz ochiq. To'rt tomoning qibla. Azamat indamadi. Bo'ri o'rnidan turib uning yoniga keldi. Azamatning ikki yonida har narsaga shay turgan ikki tansoqchi har ehtimolga qarshi uning qo'llaridan ushlashdi. Sening irodang kuchliligini bilaman. Qora delfin akademiyasini tugatgansan axir. Lekin bugun ko'rgan tomoshang shu paytgacha ko'rgan va eshitganlaringdan o'tsa o'tadiki qolishmaydi. Olib kiringlar. Yon tomondagi eshik ochilib, avval to'pponcha tutgan kelbatli yigit orasidan yig'lab siqtab 10 chog'li bolalar kirib kelishdi. Azamat tanidi. Bular o'sha bugun hovlida o'ynab yurgan qizaloqlar bo'lib, ular orasida bobonning qizi Yulia ham bor edi. Bo'rining odamlari ataylab qizlarni ajratib olib kelgan edi. Aziyatmidi laqabing? Gaplarimni diqqat bilan eshit. Men izlayotgan qiz kimligini ko'rsatmasang, hammasini bir yoqli qilaman. Eshityapsanmi? Qizaloqlar to sen aytmaguningcha ko'z o'ngingda navbat bilan nobud bo'laverishadi. Bordi irodang oxirigacha ham bardosh bersa, hammadan keyin o'zing o'lasan. Tahdidli ovozda dedi bo'ri. Uning gaplarini eshitgan bolalar chinqirib yig'lay boshlashdi. Ular bo'rining maqsadini tushunishmas, kimni izlayotganini bilishmas edi. Azamat sekin javob berdi. Bolalarda gunoh yo'q. Bo'ri stolni qattiq mushtladi. Mening qizimning gunohi nima edi bo'lmasa? Bechora yordam so'rab dod solganida sendek adolat besha qayerda eding? Azamat bu vaziyatda chora topolmay bosh qotdi. Anavi ikkitasini tinchitar, lekin bu yerdan chiqib ketishchi. Qizaloqlar 9da. Hammasini qutqarishning iloji yo'q. Lekin Yuliyani ko'rsatish, tizginni ularning qo'liga tutqazishdek gap. Hozircha bo'ri qizni tanimas ekan, uni xalos etishga ozgina bo'lsa-da umid bor. Boshqa qizni ko'rsatib yuborishga Azamatning irodasi yetmaydi. Vijdoni yo'l qo'ymaydi. Bo'ri qat'iy buyruq berdi. Boshlanglar. Yigitlardan biri chekkada hiqqillab yig'lab turgan qizaloqni sochidan tortib o'rtaga chiqardi. Shoshma bo'ri. Agar shu ishni qilsang, sening bu bobondan qanday farqing qoladi axir? Bu bolalarda gunoh yo'q. O'chingni bir go'dakdan olib nima halovat topasan? Ilojini topsang, hisob-kitobingni bobonning o'zi bilan qil. Bo'ri qahr bilan
qo'lida o'ynab turgan kalitni devorga osilgan ko'zguga qarab otdi. Ko'zguda avval kichik chiziq paydo bo'ldi va bir lahzada o'sha chiziq ko'zguni qoq ikkiga bo'lib yubordi. U zonadan panoh topmaganida nima qilishni o'zim bilardim. Endi uni kutishdan foyda yo'q. Qizi borligini bilganimdan beri uni izlayman. Sen kuzatuvda eding. Ded domga borib, indamay qaytganingda bardoshim tugadi. Qizlarning hammasini olib kelishni buyurdim. Mening sabrimni sinama aziyat. Qo'limni qon qilmay ko'rsat qizchani, dedi u tishlarini g'ichirlatib. Azamat ilojsiz qolganini angladi. Avval yerga qaradi. Keyin boshini ko'tarib, ko'zlari bilan qizlar tomon ishora qildi. Anavi. Bo'rining ham, qo'riqchi yigitlarning ham nigohlari qizlar tomon burildi. Azamat ularning diqqati bo'lingan mana shu soniyadan foydalandi. U yonida turgan qo'riqchi yigitning ko'kragiga tirsagi bilan qattiq turtdi. Zarbadan bükçayıp kolgan yigit, özünü umlagunicha azamat bir dumalab durar çoğuda, kızlarının yonidagi yigitlarını bir varakayga tepib yıkıttı. Yigitlarının biridagi avtomat çaraqlab yerge düştü. Azamat çapkonlik bilan onu olib bo'riga qaratdi. Qimirlamanglar, bitta nojoya harakat qilsalaring, bo'slaring til tortmay yuladi. Qo'riqchi yigitlardan biri sekin boshini ko'tarib qo'yniga qo'l soldi. Lekin ulgurmadi. Jag'iga tushgan avtomat qo'ndog'idan shilq etib quladi. Hamma qurolini tashlasin. Azamat bo'rining orqasiga o'tib, ensasiga avtomat tiradi. Endi u bu xonani to'liq kuzatib tura olardi. Bo'ri alam bilan gapirdi. Aziyat, baribir bu yerdan tirik chiqa olmaysan. Menga o'zing yordam berasan. Yigitlaringga ayt, mashinani hozirlasin. Sen men bilan ketasan. Aqlli bo'lishingga, qahramonlik ko'rsatmasligingga umid qilaman. Ilojsiz qolgan bo'ri yigitlardan biriga imladi. Azamat qizlarni oldin chiqarib, keyin bo'rini turtdi. Eshik oldiga keltirilgan mikroavtobusda ikki yigit o'tirardi. Azamat ularga tushishni buyurdi. Bo'rini rulga o'tkazib, o'zi oldinga o'tirdi. Qizaloqlar orqaga o'tirib xo'janak bo'lib olishdi. Orqadan tushib yurmanglar, dedi Azamat bo'rining yigitlariga qarata. Men uchun qizaloqlarning ham, bo'slaringning ham hayoti bir pul. Tepkini bosib o'zimni qutqarishga doim ulguraman. Hammasi joyida bo'lsa, bo'rining o'zi sizlar bilan bog'lanadi. Azamat avtomatning uchi bilan bo'rini turtdi. Mashina o'rnidan qo'zg'aldi. Dala hovlilar ortda qolib, mashina katta yo'lga chiqqanida, Azamat qo'l telefonini olib Seryogaga qo'ng'iroq qildi. Keyin qo'ng'iroqni telefon xotirasidan o'chirib tashladi. Sergeyning yordamga suyanayotganini bo'ridan yashirdi. Bo'rining Seryoga bilan qaslashishini xohlamadi. Katta halqa yo'lida Seryoganing yigitlari uni kutib olishdi. Azamat ularga bolalarni topshirdi va Yuliyani xavfsiz joyga olib borishni tayinlab, o'zi qo'llari bog'langan bo'ri o'tirgan mashinani haydab ketdi. 1 kilometrcha yurganlaridan so'ng Azamat bo'rini mashinadan tushirib yubordi. Bo'rining odamlari tish tirnoqlarigacha qurollanib yetib kelganlarida, uchala mashina uch tomonga ketishga ulgurgandi. Azamat ozodlik havosidan simirib, bo'ri bilan qaslashib yurgan bir vaqtda zonada ham voqealar shiddat bilan rivojlanmoqda edi. Garchi hali muddati kelmagan bo'lsa-da, maydonda odamlar yig'ila boshladi. Hamma yangi sayrga tayyorlanardi. Mahbuslar halqa hosil qilib, baqir-chaqirni boshlaganlarida, hatto zeklar kiyimi ham o'ziga yarashib turgan, badaniga yopishib turgan maykasi ostidagi chayir mushaklari o'ynayotgan qisiq ko'zli yigit chiqib keldi. Uni hamma bilardi. Ozodlikda sport ustasi bo'lgan Tarzan laqabli bu yigit boylik ilinjida 5 kishidan iborat bir oilaning bor budini zo'rlik bilan qo'lga kiritib, o'zlarini yoqib yuborganligi uchun qamoqqa tushgan edi.
u qo'llarini musht qilib oldinga silkitib, bo'ynini u yoq bu yoqqa burib, jangga tayyorlana boshladi. Hamma Tarzanga kim qarshi chiqishini qiziqib kutib turardi. Yuqoridagi soqchining imosi bilan mahbuslar Bobonni oldinga surib chiqara boshladilar. Garchi bo'yin tovlashning iloji bo'lmasa-da, Bobon bu taklifga hayron bo'ldi. Uning sayrga chiqqaniga ko'p muddat bo'lgani yo'q. Qolaversa, sayrga tayyorgarlik ko'rib yurgan o'nlab odamlar bor. Shunga qaramay, nega Bobon o'rtaga chiqarilmoqda? To'g'ri, bu taklifdan ko'pchilikning boshi osmonga yetadi. Chunki ehtiros, g'azab, kuchni ishga solishning imkoniyati faqat sayrda bo'ladi. Kaltak yilsa ham mayli, lekin imkoniyat bu. Bordiyu omad kelib g'olib bo'lsang, obro'ying oshib, hammaning izzatida bo'lasan. Lekin bugungi chorlovdan Bobon ham, uning yonida turgan faylasuf ham taajjubda edilar. Faylasuf ovozi titrab gapirdi. Chiqma, hammasi uyushtirilgan. Bobon alamli kuldi. Buning iloji bormikan? Bo'rining qo'li bu yerga yetib keladi deb o'ylamovdim. Uning yana menga qasd qilganidan bir jihatdan xursandman. Demak, u qizimni topa olmagan. Aziyat Yuliyani olib ketishga ulgurgan. Bo'ri alamidan bugungi sayrni uyushtiryapti. Qaytmayman. O'chini ololsa olsin. Ko'ngli shu bilan tinchsa bo'lgani. Aziyatga ham oson bo'ladi. Yuqoridagi derazaning oldiga aroq bilan sigaret keltirib qo'yildi. Turma boshlig'ining yonida bugun yana bir odam bor edi. Uning yuzi ko'rinmas, faqat sigareta tutgan qo'llarigina derazadan chiqib turardi. Soqchi yana imladi. Bobonni maydon markazi tomon sura boshladilar. Kimdir so'z qotdi. Chiq, Bobon. Tarzanni sendan boshqa hech kim tinchita olmaydi. Men senga tikkanman. Bobon ortiga, uni jangga undagan odamga qaramadi. O'ziga o'zi gapirgandek pichirladi. Bugun mening taqdirim hal bo'ladi. Faylasuf, agar menga biror gap bo'lsa, aziyatga xabar yetkaz. Qizimni unga topshirdim. Faylasuf uning yelkasiga qo'lini tashladi. Bobon tishlarini g'ijirlatdi. Hali men yengilganim yo'q-ku. Tarzanni yengsam, qaysi yo'l bilan bo'lsa ham bo'rining jonini sug'urib olaman. Bobon qiyqirib maydon markaziga otildi.